Man yoshligimdan bog'i g'orga kirishni xohlardim, lekin kimdir mani yo'limni to'xtatmoqchi bo'lgan. Yo'qol bu yerdan. Lekin ularning chaqiruvi juda kuchli edi. Bir kuni man chopishni va qazishni boshladim. Topishimdan oldin buni, sehrli olamni, bu yerda siz tasavvur qiladigan hamma narsa mumkin. Siz kubiklardan qurishingiz mumkin. Хороший мальчик. Yaxshi it. Где это мы? Qayerda biz? Kimsan o'zi? Garit musorkachi Garrison. Геймер года 8. 89-yilni geymeraman. Muhim emas va men bu haqida allaqachon unutganman. Yuqori dunyoga xush kelibsiz. Здесь вы можете. Bu yerda siz yaratalasiz xohlagan narsangizni. Что за безумие? Qanday aqldan ozgan joy? Не говори. Ha, gapirma. Этот мир Va bu dunyo qorong'u kuchlarni yo'q qilishni xohlaydi. Biz zudlik bilan ularni to'xtatishimiz kerak va buning uchun biz hayratlanarli tushni yaratamiz. Ketdik omborga. Что за фигня? Bu nima bu? Bu Ender Marvarid. телепортирует туда, куда. Teleport qiladi, qayerga otsang, tushunarli. Kerak emas. И у меня была только Menda bir dona bor edi xolos. пустяки. Eh, mayli. Есть Bilishingiz kerak bo'lgan yana bir narsa bor. Отлично. Yaxshi. И ночь. Qorong'i ham tushdi. Bu yerda tez qorong'i tushar ekan. Qochamiz.